ushbu videoda reklama bo'lmaydi. Sababi mavzu juda ham muhim. Sizlardan bir iltimos, videoni oxirigacha ko'ring va iloji boricha like bosib, yaqinlaringizga yuboring. Oxiri shuna tonga gapirishga majbur bo'layapmiz. 20 yil gapirdik yuvoshlarcha. Kimini qarasiz, chiqib olib domlani afsujdat qiladi. Bitta yittiq chiqib olib bir balolar domlani narxini gapiryapti. Kimsiz? Hani zaman ko'tarmaydi dedi-yu. O'sha gap. Mayli Alloh kifoya qilsin, mayli Alloh hammasini o'zining joyiga qo'yib qo'yadi, lekin faqat batta nimaga biz jon kuydiramiz. Bunaqangi axlatlarni gapirib, bu mehrobda iplos qilmaslik kerak o'z aslida-yu. Faqatgina shunaqangi ixlosli, muhabbatli bolalarning fikri o'zgarib qolmasin deb o'shalarni gapirib eslab qo'yamiz-da, bo'lmasa ular bitta gapirishga umuman nistoyt odamlar, umuman noloyiq odamlar. Shuning uchun biz bolalar o'z dinimizni bizdan talabi shuki payg'ambarimiz alayhissalom talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin va muslimatin deganlar, ilm talab qilishlik, ilmni oxtarishlik har bir musulmon erkak, har bir muslima ayolga farz deganlarda, farz. Bu farzi ayn bo'lib hani janozaga o'xshab farzi kifoya emas bu. Farzi ayn. Farzi ayn degani sizga alohida, menga alohida, hammamizga iminna farz degan. Farzi kifoya degani ichimizda 15 ta odam qilib qo'ysak bo'ldi, qolganlardan soqit bo'ladi degan. Xuddi Qur'onda hammasini yodlashga o'xshash. Qur'onda hammasini yodlash shu rishtondan 2-3 ta qori chiqsa qolganlardan soqit bo'ladi. Endi o'sha joyda payg'ambarimiz alayhissalom ilm talab qilish farz degan joylarida Rasululloh alayhissalom aytmadilar ki ilmul hadis, ilmul aqida yoki ilmul fiqh deb turib hadis ilmi, tafsir ilmi yoki aqida ilmi deb xoslab qo'ymadilar-da. Payg'ambarimiz alayhissalom ilm dedilar. Ilm arabiy so'z bo'lib, o'zbek tiliga olganda bilish degan. Bilma degani ulamolar aytadilar ki ilm talab qilishdan murod ilmi hol. Bugun nima kerak bizga? İmon kerak mahr, iymon ilmi farz. Nima bilan odam iymonga kiradi, nima bilan iymonga chiqadi? Bo'l tamom. Yo'inki, namoz kerakmi? Ha, namozni qanday o'qiydi? Shu farz. Tahorat farz, roza tutas farz. Kambag'al bo'lsa zakot ilmi hali farz bo'lmay turadi. Pulim ko'payganga o'xshadi deysiz, ana endi zakot ilmi. Xo'p, bu ibodat sohasi. Endi xo'p, men hozir xufton o'qidik deylik-a. Birorta qonni och odam to'yib olmaydi, to'g'rimi? Bu nima degani? Endi bizga nima kerak? Tirikchilik kerakmi? Tinchlik kerakmi? Xotirjamlik kerakmi? Sog'liq kerakmi? Endi bularga nima kerak? Tinchlikka. Zo'r chegarachilar kerak. To'g'rimi? Dushmandan himoya qilish uchun mana davlatimiz qancha oldi va olyapti qurollar. U hujum uchun emas, biz mudofachi biz. Ya'ni o'zimizni mudofaa qilib olamiz.